atomlar arasındaki münasebetle şovlanamız degan. Atomlar odamlarga o'xshamaydi degan. Universitetga kirib turib diplom olish kerak emas. O'zligimiz ko'zimizdan o'tinishdan bilinadi. Aslında hiç kim hiç nimizden alıp koymuyor. Bakıl et olmalı da. Min güvenliyem. Min mimarımın altı geçe şampi. Az yine kardiyoloji merkezinde şampi olsun. Uyup geldi diyeceğim. Zaman geçiş oldu. Yahudi bo'lsam ham, jismim, nafas olishim, kiyimlarim, mehmonlar kutib olish hammasi o'zbekona. Men 1991-yilda Isroil davlatiga ko'chib kelganman. Men u Izrok Malakovni ham o'z ustozim deb bilaman. San'at olimlari eshitib, shu qo'shiqlar O'zbekiston oltin fondida o'tdi. Assalomu alaykum. Men Xaimova Polina. 1961-yil Amir Temurning muqaddas yerida, Shahrisabz shahrida kosib, usta kosib oilasida 5-chi farzand bo'lib tug'ilganman. Bolaligim o'sha Shahrisabz mahallasida o'tgan, maktabni tamomlab, meditsina bilim yurtiga, Shahrisabzga kirib O'zbek tilida tamom etganman. Yahudi bo'lsam ham, jismim, nafas olishim, kiyimlarim, tarbiya, hurmat, izzat, uyni bezashlarim, dasturxon bezashlar, mehmonlar kutib olish hammasi o'zbekona. Umr yurdoshim Yoqubjon 40 yildan beri bir yostiqqa bosh qo'yib kelyapmiz. 3 farzandimiz bor. 6 nevaralarimiz bor. Bolalarimiz oliy ma'lumotli. Men 1991-yilda Isroil davlatiga ko'chib kelganman. Ko'chib kelgan bo'lsam ham o'zbek tili, o'zbek adabiyoti, o'zbek san'ati, shoirlari, o'zbek yozuvchilari, hofizlari, bastakorlari meni yuragimda joy olgan. O'z zamonasining mashhur hofizi bo'lgan Avrohim hofiz boboning nevaralari bo'laman. Meni bobom mashhur hofiz Levicha Boboxonovning shogirdlari bo'ladilar. Meni onam hozir 92 yoshdalar. Hofizzoda qo'shiqni ma'nosini, qo'shiqni sifatini, qo'shiqni qanday ijro etishni, qanday mimikada ijro etish, qanday so'zni qanday talaffuz qilish bizlarga o'rgatadilar. Meni ustozlarim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Elmurod Boymurodov o'sha hozirgacha o'sha Shahrisabzda bolalarga maqom darsini o'tkazganlar. Men ham o'kishini ta'sirlarida bo'lganman. O'kishini shogirdlari O'zbekiston xalq artisti darajasida yetgan minglab shogirdlar chiqarganlar. Meni yana ustozlarim, akalarim bor. Ular ikkovlari ham doktor, vrach, Daniel va Gabriel Xaimovlar. Ular ham shoir sifat, o'zbek tilini juda yaxshi bilishadi. Yana xudo rahmatlik tog'am Amnon Davidov, u kishi ham O'zbekistonda taniqli edilar. U kishi O'zbekistonda O'zbekiston xalq artisti Ezro Malakov bilan jo'r ovoz edilar. Men u Ezro Malakovni ham o'z ustozim deb bilaman. 1980-yil meditsina bilim yurtini tamomlab, hozirgacha 41 yildan beri hamshira bo'lib ishlayman. Ana o'sha diplomim bilan haligacha men Isroil davlatida ham hamshira bo'lib ishlayman. Juda ham g'azal shaydosiman. Qonimda bo'lsa kerak, men hofizzoda insonning farzandiman. Uyimizda bolaligimizdan bir 5 so'mlik radio bo'lardi. Daraxtga boylan qo'yilgan 5 so'mlik. O'shanda qanday qo'shiq bo'lsa, kim qo'shiq aytsa, yugurib borib o'sha qo'shiqni o'shalar bilan birga aytib, shipirib turgan bo'lsam, o'sha shipirgini mikrofon qilib aytib, o'shalar bilan qo'shilib aytib urardim. O'sha radiosiz yasha olmasdim. O'sha katta ustozim shu radio, chunki radio orqali ko'p hofizlar, O'zbekiston xalq artistlari Tavakkal Qodirov,
Kavbuna İsmailova, Malohat Dedeboyeva, Habiba Ahunova, Munojot opam Yo'lchiyeva. Shularni eshitib, bahraman bo'lib, shulardan dars olaman haligacha. Men esimga bor, 1975-yil chog'i men respublikada kelib, san'at bayrami laureati bo'lganman, 3-chi o'rin olganman. O'shanda ham Habiba Ahunovani sabo bilan qo'shiqlarini aytganman. Hozir menga aytishadi, qo'shig'imni nafaslarim Habiba Ahunovaga o'xshaydi desalar, shunday xursand bo'lib ketaman, boshim osmonlarga yetadi, chunki Habiba Ahunova o'z vaqtida lirik qo'shiqlar qirolichasi edilar. Qanday qilib yana maqom gulshaniga televizorlarga chiqqanimni aytib bersam, umr yo'ldoshim sherga o'tiribdilar. U kishini yordamisiz biron narsa qila olmasdim. Biza yana bir qiziq narsani qilib qo'ydik. Men o'ylayman, jahonda birinchi marta bo'lsa kerak. Muzikalar O'zbekistonda yozildi. Men Isroildan turib muzikalarga qo'shiq aytdim. Yana shu qo'shiqlar qaytib kelib O'zbek davlatida miks qilindi. Qo'shiqlar ovozim muzikaga solindi. Ezra akam Malakov 80 yoshlik yubileylari arafasida prezidentimiz Mirziyoyev Amerikaga borib, bu kishiga O'zbekiston xalq artisti unvonini berdilar. Ana shu unvon olganlardan keyin bir konsert bilan Toshkentga kelishlari kerakdi. Bizlarni konsertga olib keldilar. O'shanda konsertda men ham ishtirok qildim. O'sha konsertda hamma tomoshabinlar ko'z yosh bilan sizni qarsaklar bilan kutib olishdi. Habiba Ahunova rahmatlikni esga olishdi deb shukr aytdilar. Shuhrat Qayumov xudo rahmatlik. O'shandan keyin yana Navoga meni taklif qilishdi. 2018-yil 14 qo'shig'im yozildi. O'sha qo'shig'imni san'at olimlari eshitib, shu qo'shiqlar O'zbekiston oltin fondida o'tdi. Men baxtiyor ayol bo'lsam kerak. Men xo'jayinim aytdilarki, umr yo'ldoshim, endi to'xtash yo'q. Mehnat qilamiz, yana qo'shiqlarni yozdiramiz, chunki talab bo'lyapti. Meni Boburnomada, Navoiy xonlikda taklif etishdi, lekin pandemiya sabab bo'ldi, kela olmadim. Ana bugun yana taqdir qilgan ekan. 21 qo'shig'im yozib olishdi. Men o'ylayman, yana bu ham oltin fondga o'tadi degan umiddaman. Bu yerga kelib o'tirganimning sababi O'zbekistonning Isroildagi favqulodda muxtor elchisi Firuza Yuldashevna tashabbuslari bilan kelganman, chunki shu yil O'zbekiston va Isroil davlatlarining do'stligini 30 yilligi bo'ldi. 30 yillik bayramga kelganman. Bu bizlar uchun, Isroil xalqi uchun, Buxoro yahudiylari uchun faxr. O'zbekistonning havosi, suvi, mevalari, noni, mehmon navozliklarini, inson qadrini biluvchi insonlarni sog'inib kelganman. 50 oshib xalqqa tanildim. Sen ham qo'shiq aytasan. Deganlar ham bo'ldi men. Maqomchi bo'lish uchun qonizda bo'lish kerak. Inson mukammal bo'la olmaydi har bir narsaga. O'qigan narsasiga mukammal bo'lishi shart. Men o'zimni yaxshi hamshira deb ayta olaman. Xalqlar do'stligi abadiy bo'lsin. Men shu yerda kindik qonim to'kildimi, ona yurtim shir. Maqomchi bo'lish uchun
institut yordam bermaydi. İki narsa kerak. Maqomchi bo'lish uchun qonizda bo'lish kerak. Faqat eshitib yurish kerak. Kichik vaqtingizdan faqat maqomni eshitish kerak. Buni o'rganib bo'lmaydi. O'rgatib ham bo'lmaydi. Maqom aytgan kishi estradani ayta oladi. Estradada bo'lgan odam maqomni maromiga yetkazib ayta olmaydi. Hammaga yoqishi 100% yoqishi shart emas. Meni ham qo'shiqlarimni sevmaydigan odamlar bordir balki, men bilmayman. Lekin men qo'shiqlarimni eshitib, men ham bilmasdimki, oltin fond degan narsa bor. Maqom yo'lanishida har bir odam o'zini yo'li bilan aytadi. Lekin men aytgan qo'shiqlar birinchi ijrochidan o'rganilgan. Birinchi ijrochi. Hozir har bir qo'shiqda qochirimlar, avjlar yoki nimalar qo'shilib bor. Lekin men aytgan qo'shiqlar o'sha birinchi ijro etgan qo'shiqchilarni yo'li bilan aytilgan. Men xalqqa ko'rsataman deb kalamga ham kelmagan, o'zim uchun, o'zim sevganim uchun, o'zim xohlagan qo'shiqlarni aytganman. Yana shundan dalolat beradiki, men yahudi, Buxoro yahudisiman. Ona tilim tojik tili bo'lishi kerak. Meni qo'shiqlarim o'zbek tilida. Ey sabolim borib, sarvihramonim var. Ey sabolim borib, sarvi xramonim var. Yig'larim ning shiddati voy gul bergi xandonim var. Yig'larim ning shiddati voy gul bergi xandonim var. Bu yerdan nima qo'shig'imni yozib olib YouTube'ga qo'yishgandan sen ham qo'shiq aytasanmi deganlar ham bo'ldi. Men 50'den aşıp halka tanıldım. Aytganımda ki hammaga yoqishi shart emas. O'sha yoqqan odamlar albatta murojaat etib, menga o'z mulohazalarini aytishadi. Nafaqat qo'shiq aytishga, balki qalam olib she'r yozishga ham juda havasim baland. Navoiy, Boburxonlar Isroil yerida borlar. Bazmi Jamshid o'tkazib, nazmi Navoxon aylayin. Shash maqomning nolasi eshitilsa yer yuzida, bu navoning qadrini suhbati zamon aylayin. Ey Polina tunu kun, ey Polina tunu kun, o'zingni baxtliman deb bil. Mumtoz qo'shiq kuylab men hayotni xandon aylayin. Shunaqa texnologiya ravnaq topib ketganki, meni o'yimda hamma O'zbekiston kanallari bor. Albatta meyvalarning sharbati hech qayerda yo'q. Odamiylik hech qayerda yo'q. Men biz ko'p joylarga bordim. Insonni hurmatini joyiga qo'yish, ko'ksilariga qo'llarini qo'yib labbay deyishlari hech qayerga yo'q. Hamma joyda minus plus bor. Lekin bu yerda o'sha mehmonga bo'lgan hurmat, tarbiya, ota-onaning tarbiyasi juda baland darajada. Shu she'rlarimni yozgan vaqtlarim birov kishiga o'qib bergim keladi. Onamga o'qib beraman, akalarimga o'qib beraman. Inson mukammal bo'la olmaydi har bir narsaga. O'qigan narsasiga mukammal bo'lishi shart. Men aytib o'tganimdek, men haqiqatan ham yaxshi hamshira deb ayta olaman o'zimni. Biron marta xato qilib, biron dorini berganim yo'q, xudo ko'rsatmasin, yo biron kasal yoki o'shan qarindoshi mendan norizo bo'lgani yo'q, Xudoga shukr. Men o'zimni shoiram deya olmayman, hofizam deya olmayman. Men yaxshi hamshiraman.
şu cihanda tinchlik bo'lsin. Urushni hech kim ko'rmasin. Xalqlar do'stligi abadi bo'lsin. Isroil bilan O'zbekistonni tinchligi abadi bo'lsin. Chunki men uchun bu noyob narsa. Agar do'stlik bo'lmasa, men bu yerlarga kela olmayman. Men bu yerda kelishni xohlayman. Masalan, meni onam Buxoroga tug'ib, Amerikada katta bo'lsam, onam o'sha qoladi. Amerikada menda boshqa ona bo'lmaydi. Xuddi shunday. Men shu yerda kindik qonim to'kildimi? Ona yurtim sher. Atomlar orasidagi munosabatni shug'ullanamiz deganmi? Atomlar odamlarga o'xshamagan, lekin universitetga kirib turib diplom olish kerak emas. O'zbekimiz ko'zimizdan o'tinishdan bilinadi. Sizden hiç kim, hiç kimizden ot koymuyor. Bakılayıp olmalı mı? Min Güranger, min mimarının otobüsü şampiyon. Ozgene kadroğlu markasında şampiyonu kuru kendi dizgiyen zaman kim şampiyon?